Navoiy shahar ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022-yil 4-aprel kundagi avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini nishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 190-sonli qarori talab ijrosi yuzasidan bir qator chora-tadbirlar amalga oshirildi. Jumladan, Navoiy shahrida umr tezlikdan muhimdir shiori aks ettirilgan targ'ibot bannerlari o'rnatildi. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad haydovchilarni hushyorlik oshirish va tezlikni me'yoridan oshirib, avtomashina boshqarish bilan bog'liq avtohalokatlarning oldini olishdan iboratdir. Bundan tashqari, Navoiy shahridagi yirik tashkilotlar, korxona va muassasalarning odam gavjum va diqqatni jalb etuvchi joylarida eslatmalar o'rnatildi. Shu bilan birga asosan velosipedda harakatlanadigan fuqarolar bilan tungi paytlarda nur qaytaruvchi nimchalarini kiygan holda harakatlanish xavfsizlik garovi ekanligi tushuntirildi. Tadbir ishtirokchilariga eslatma va qo'llanmalar tarqatildi.